Ketdik akajon, xush kelibsiz. Marg'ilonli oshnamiz, o'zi yaxshi kesdingizmi yo jicha qo'shasiz? Ammo ko'p ham emas. O jicha o'tib ketdi. O'zi ham yomon uzgan ekan deb o'ylayapman. Agar jicha kam bo'lmasa. Jicha. Olg'a Marg'ilon. Voy! Voy malades! Men hozir aytdim va bundan oldingi videolarda ham aytdim. Marg'ilonlik do'stlarimiz juda ham ko'p qatnashdilar. Sababiki 1 kiloga yaqin keladi. Bugun Marg'ilon yutadi, bugun Marg'ilon. Do'stim mana. Pullar muborak bo'lsin, yutuqlar xayrli bo'lsin, bardavom bo'lsin, doimiy bo'lsin. Gap so'z yo'q. 1 kilo 0.0 gram. Mana o'rtoqlar. Jicha qo'ysa oshyapti, olib qo'ysa kamayapti. Gap so'z yo'q. Mana olib turib qo'yib qo'ysa ham 1 kilo. Gap yo'q akalar. Sog' bo'linglar. Bo'laverar ekan mana. Kelinglar, sizlar ham yutib ketinglar, biz kelib turamiz, go'shtlar olib turamiz. Yaxshi go'shtlari, hamma yo'qlari. Do'stimiz go'shtlarni olib turadilar. Ikkinchi marta ishtirok etyapsiz? Ikkinchi marta ishtirok etdim. Ikkinchi marta ishtirokida Xudo xolasa qarsillatib qo'ydi. Bemalol kelib, Yormazor go'sht markazida o'z omadlaringizni sinab ko'rsalaringiz bo'ladi. Yutuqlar xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar.